muallim bilan murabbiyni farqi bor azizlar. Nima farqi bor? Muallim, misol uchun, til o'rgatadi, matematika o'rgatadi. O'rgatadi faqat. Murabbiychi. Bir misol keltiradigan bo'lsak, sog'liqni saqlash bo'yicha fan ketyapti-da, ustoz o'zi ring mavzuga qaytadigan bo'lsa, chakovchi. U faqat muallim murabbiy emas, chunki u tarbiya bera olmaydi. O'zida yo'q, amal yo'q o'zida. Ma'naviyat bo'yicha bir domla dars o'tadi, lekin o'zini ishtoni yo'q. Ma'naviyat haqida qanaqasiga u dars beradi, qanaqasiga tarbiya qiladi? U faqat bor ma'lumotni yetkazadi, lekin tarbiya qila olmaydi. Bola ko'rganiga qarab ta'sirlanadi. Xulqiga, muomalasiga qarab. Shuning uchun eng maqtovga sazovor ustoz qanday bo'ladi desa, ham muallim bo'ladi, ham murabbiy bo'ladi. Ham ta'lim beradi, ham tarbiya beradi. Mana shu muallim shu hadisni taxtiga kiradi. Ya'niki, kim mana shu ilm yo'lini tanlagan bo'lsa, Alloh taolo unga jannatni yo'lini yengillashtiradi.